Bir joyda oqibat haqida gapirsam, bir yigit keldida, "Qori aka, biz 16mi, 17ta bolamiz. Yaqinda ikkita o'rtog'imiz avtohalokatga uchrab, ikkovsi bir kunda vafot etdi. Birini janozasi 10da bo'ldi, birini janozasi peshindan keyin bo'ldi. 10dagiga 9da ertalab o'sha yerda edik, 9da yuvgani kirdik. Yuvg'ichidan iltimos qildik. Biz judayam qadrdonlar, biz judayam bir birimizni yaxshi ko'ramiz. Bizni o'lim ajratyapti xolos. To'ylarda, marosimlarda bir birimizga jon fido o'rtoqlar biz. Jon yo'g'icha biz yonida turaylik. Oxirgi vidolashishlik-ku." Yo'g'ichi yig'lab yubordi deydi. "Man bunaqa o'rtoqlarni ko'rmaganman." "Mayli", debdi. "Katta katta qo'shnilarni kirgizgan ekan, sizlar chiqib turinglar, biz bu bolalar bilan yuvamiz", deb. Bittamizni suv quyib berib turgani, bittamizni ko'tarib aqa baqa qilib turgani, bittamizni suvni to'kib kelgani tayinlab, qolganlarni bo'lsa shu devorga bellaringni qo'yib turinglar, xalaqit bermaysizlar. Xo'p, boshladik. Suvni oyoq qo'llarni yuvdi, bet qo'llarni yuvib, tahorat boshlan qildi. Yani g'usul yuvishni boshladi. "Suvni olib keling", suvni olib keldi. "Qo'limni tepasidan quyaverasiz." Xo'p, qo'li tepasidan quyapti. Ko'zi chilqqat ochildi. Biz g'alati bo'lib ketdik. Yuvg'uchi bo'lsa "La ilaha illalloh Muhammadu Rasululloh" deb bir marta yopdi. Yana quy, bir tarafga yon boshladi. Yana quydi, yana ko'zi ochilib ketdi. Yana "La ilaha illalloh Muhammadu Rasululloh", yana yon yumdi. Uchinchi marta ochilib ketganda, "To'xtanglar endi", dedi. Ko'zi ochilib ketaversa, ko'zi ochilib kechikib ketamiz. Shuning uchun chiqib turinglar, chunki sizlardan o'rtoqlaring ajragisi kelmayapti. Ko'zi ochilib ketyapti. Qarang-a, biz tirigini ajratib qo'yapmiz. Uchi desa o'liga ajragisi kelmayapti-da. Shu bilan chiqib turdik, yuvishdik. Ikkinchi o'rtog'imiz xuddi shunaqa bo'ldi deydi. Biz nima qilyapmiz? Biz o'rtog'imiz nima uchun bizdan ranjiyapti? Biz Qur'onda Xudo qaytargan ishni qilyapmiz. Nima? Alloh taolo aytyapti: "Astaizu billah va la tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuqu ba'dal ilm. Ba'dal iymon." Bir-birlaringizga laqab irg'itmanglar deydi. Osh qizimaydi, qizisa ham laqab aytishlik bilan qiziydi. Do'stlarimiz bilan kulishmaymiz, kulishsak ham mazax, masxara bilan kulishamiz. Shu oshga boradimi o'rtoq?